Demek avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Education o'quv markazining jonkuyar abituriyentlari, studentlari. Mana biz keyingi darsimizni Jizzax viloyatining Zomin tumanidagi ajoyib bir oromgohlardan birida sizlarga, ya'ni onlayn darsimizni olishga qaror qildik. Darsimiz ega ergash gaplar. Meni bunaqa charchoqlarimga e'tibor bermang, chunki biz O'zbekistonning eng baland cho'qqisi, eng tog'di, eng cho'qqisi turibmiz. Mana operatorimizdan so'raymiz mana. Mana bu yerda ko'rsatib operatorimiz. Sizlar bizga o'sha tog'ni eng yuqori cho'qqisidamizmi? Ha, eng yuqori cho'qqisidamiz. 5000 km. 5000 km. Tutib desak ham bo'ladi. Yo'qmi? Juda yaxshi. 5000 km demoqchiman sizni, matematikaga yaxshimiz. 500 5000 metr demoqchi edi. Jamolomba cho'qqisi ham 5000 km chiqmaydi. Charchaganimdan nima deyotganligimni ham bilmay qoldim. Bay, sizlar bilan Mr. Ali. Kuting. Bizda keyingi darsimiz Dubayda bo'ladi. Demak, avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Education o'quv markazining jonkuyar abituriyentlari, studentlari hamda bizning jonkuyar podpischiklarimiz. Mana biz keyingi darsimizni Jizzax viloyatining Zomin tumanidagi ajoyib bir oromgohlardan birida sizlarga keyingi darsimizni olishga, ya'ni onlayn darsimizni olishga qaror qildik. Mana ko'rib turganingizdek, ajoyib O'zbekistondagi eng chiroyli joylardan biri, ya'ni Shvetsiya 2 deb nomlangan. Ajoyib joy, mana o'zingiz ko'rib turibsiz, hech qanaqa bir montaj joyi emas. Mana shu joyda turib sizlarga ajoyib tabiat qo'ynida sizlarga keyingi darsimizni olishga qaror qildik. Agar siz tayyor bo'lsangiz, keyingi darsimizni tomosha qilishga, keyingi darsimizdan nimadir o'rganishga qani ketdik. Biz bugun sayohatga keldik va shundan foydalanib biz hozir keyingi darsimizni olishni boshladik. Bizda keyingi darsimiz ega ergash gaplar, ya'ni qo'shma gaplarni boshladik. Agar esingizda bo'lsa, ko'chirma o'zlashtirma gaplarimizni o'tgan edik, ya'ni direct indirect speechdi. Demak, bundan keyingi qo'shma gaplarimiz bular: bog'langan qo'shma gap hamda ergashgan qo'shma gap deyiladi. Bu bog'langan nima degani bu? Bu bog'langan degani bu ikki tarafdan, ya'ni sodda gap, ikkita sodda gapni bir-biriga teng bog'lanishi deyiladi. Masalan, men uyga keldim va televizor ko'rdim. Masalan, I went home and I watched TV. Bu yerda bog'lanadigan bog'lovchilar teng bog'lanadi. Masalan, ikkinchi tarafni olib tashlasangiz ham hech qanday o'zgarish ro'y bermaydi. Teng bog'lanadi degani ikkita ega bemalol qatnashadi, ikkita kesim ham qatnashishi mumkin. Bu yerda ko'pincha but, ammo yoki or yoki and va degan bog'lovchilar orqali bog'lanadi. Demak, mana misollarda ko'rib o'tdik, lekin ergash gapimiz bor. Bu ergashtirib keladi, ya'ni tobiy bo'lib keladi. Agar birinchi tarafni yo'qotib qo'yadigan bo'lsangiz, ikkinchi tarafda hech qanaqa ma'no ko'rmasligingiz mumkin. Ya'ni bu ergash gaplarimiz ko'p turli xil vazifalarni bajaradi. Masalan, ergash gaplarimizga bitta misol keltiradigan bo'lsak, qachonki men kelganimda do'stim kitob o'qiyotgan ekan, yoki keling mana bunday qilamiz. Qachonki men Zominga kelganimda yoki Jizzaxga kelganimda xushvaqt kitob o'qiyotgan ekan. When I went to Jizzax, xushvaqt was reading a book. Ko'rib turganingizdek, bu yerda when bilan bog'lanyapti. Agar ikkinchi tarafni olib tashlaydigan bo'lsangiz, agar bu yerda hech qanday ma'no qolmaydi. Demak, ketdik biz ergashgan qo'shma gaplarni turlariga o'tib ketamiz. Demak, birinchi turimizni boshladik. Demak, birinchi turimiz bizlarda ega ergash gap hisoblanadi. Ega ergash gap. Demak, nima uchun bu ega ergash gap deyiladi? Chunki biz bu yerda egani aniqlaymiz. Ya'ni misol uchun aytamiz: xushvaqtni Zominga kelmaganligi g'alati. Bu yerda xushvaqtni aniqlayapmiz. Masalan, bu yerda lekin bitta narsani eslatib o'tishim kerak. Ega ergash gapda egadan oldin bog'lovchi qo'yiladi, ya'ni z bog'lovchi qo'yiladi. Misol uchun,
Zed xushvaqt didn't come to the zaman is strange. Mana ko'rib turganingizdek. Mana bu yerda men xushvaqtda ifodalayman. Yo keling mana oddiycha qilib aytamiz. Masalan, mening do'stimni dars qila olmaganligi g'alati. Zed my friend couldn't do his home task is a strange. Mana ko'rdingiz-a qanaqa holatda ega ergashgap egani oldidan qo'yiladi. Demak, keyingisiga o'tib olamiz. Bizdan keyingisi kesim ergashgap deyiladi. Demak, kesim ergashgapga o'tishdan oldin keyingi tabiat qo'ynida olishga qaror qilamiz. Demak, ketdik kesim ergashgap. Demak, yana bir sizga ajoyib tog' manzarasida darsimizni davom ettiramiz. Mana ko'rib turganingizdek, yana bir keyingi joy, ya'ni Somin tog'lari deyiladi. Ajoyib joylar ekan. Ya'ni darsni ko'raverasiz hamda tabiat qo'ynini ham tomosha qilaverasiz. Demak, bizda kesim ergashgapga kelib qolgandik. Demak, kesim ergashgapimiz juda ham oson. Sababi o'sha ega ergashgapni teskari holatini ifodalashimiz mumkin biz. Ya'ni boyna aytdim, eslatib o'taman sizga. Xushvaqtni Jizzaxga kelmaganligi g'alati. Z xushvaqt didn't come to Jizzax is strange. Endi xuddi shu narsani aylantiramiz. Endi Z strange is Z xushvaqt didn't come to Jizzax. Lekin kesim ergashgapda eslab qoling, kesimdan keyin bog'lovchi qo'yiladi. Yana bu yerda kesim Z strange is mana Z strange is Z mana ko'ryapsizmi mana? Z bog'lovchisini qo'yapmiz biz. Xushvaqt didn't come to Jizzax. Mana bu yerda kesim ergashgapni ifodalayapmiz. Yoki juda ko'p misollarni aytishimiz mumkin. Boyinagi narsani xuddi shu teskari holatini aytishimiz mumkin. Misol uchun my friend Z my friend didn't do his home task is strange. Bu ega ergashgap. Ana endi kesim ergashgap qilamiz. Kesim ergashgapda kesimdan keyin bog'lovchi qo'yamiz deb aytib o'tgandim yuqorida. Demak, the strange is that my friend didn't do his home task. Demak, ana endi keyingisiga o'tib olamiz. Ana endi bizlarda keyingisi bizlarda to'ldiruvchi ergashgap hisoblanadi. Keling, to'ldiruvchi ergashgapni keyingi manzarada sizlarga tushuntirib beraman, chunki bu yerga hozir yana mehmonlar kelishni boshladi. Bizda ovozimiz sizga yaxshi yetib bora olmasligi mumkin. Ketdi kunda to'ldiruvchi ergashgapni keyingi ajoyib manzarada olamiz. Demak, darsimizni davom ettiramiz. Meni bunaqa charchoqlarimga e'tibor bermang, chunki bizlar O'zbekistonning eng baland cho'qqisida, eng tog'da, eng cho'qqisida turibmiz. Mana operatorimizdan so'raymiz mana. Mana bu yerda ko'rsatsin-da operatorimiz. Mana ko'rib turganingizdek, ko'rasizmi? Ana shu yerga qanaqa cho'qqi ko'rinyapti. Xuddi shu cho'qqining ustiga bizlar chiqdik, ikkinchi cho'qqining ustiga mana. U past juda ham. Agar adashmasam 5 km tepaga chiqqanmiz hozir. Juda pastliklar. Eng vish cho'qqi desam, Baxmal tog'iga o'zi chegaraga o'tib ketib qoldik. Sizlarga darsimiz yana ham ajoyib bo'lsin deb turib, mana shu tog'da eng yuqori cho'qqisida darsimizni davom ettirishga qaror qildik. Demak, keling bir isbot sifatida mana Ali Education o'quv markazining administratorlari ham, ya'ni adminga qizlarimiz ham shu yerda mana o'zlaridan ham so'rab ko'rsak bo'ladi mana qanaqa darajada chiqqanimiz mana Shalola degan qizimiz mana rostdan ham bizlar o'sha tog'ni eng yuqori cho'qqisidamizmi? Ha, eng yuqori cho'qqisidamiz. 5000 kilometrlar chiqdik desak ham bo'ladi. Charchadingizmi yo'qmi? Juda ham charchadim. 5000 kilometr demoqchi emasdi, matematikaga yaxshimiz. 5000 metr demoqchi edi. 5000 kilometr devardi, adashyapti. Bu Jamolunba cho'qqisi ham buncha 5000 kilometr chiqmaydi, 5 kilometr demoqchi edi. Charchoqlar bilindimi? Charchaganimdan nima deganligimdan bilmay qoldim. Bosh juda ham charchaganman. Ha, mana bosh aylandi o'zgina. Aylandi. Hozir biz sizga ba'zi dars o'tyapmiz, chunki o'ta darajada cho'qqi joyga chiqamiz. Eng baland O'zbekistonda. Rahmat. Demak, bizlarda keyingisi to'ldiruvchi ergashgap hisoblanadi. To'ldiruvchi ergashgapimiz bu nima? Bosh gapdagi qismni ergashgapda to'ldirib keladi. Masalan, aytishimiz mumkin. Keling, bitta narsani eslatib o'tib ketaman sizga. Esingizda bo'lsa, ko'chirma o'zlashtirma gapni darakkab shaklini o'tgandim. O'sha ko'chirma o'zlashtirma gapdagi darakkab shakli xuddi
to'lir uchirgach gap bilan bir xil tartibda ketadi. Ya'ni bunda to'lir uchirgach gapni keyingi tarafiga bog'lovchi qo'yiladi. Masalan, Z bog'lovchisini qo'yamiz. Mana masa aytamiz. Keling, mana shu adminga qizimizni misol keltiramiz. Shalola menga dedi. Mana ko'rasizmi, menga dedi. Nima dedi? Gapni to'ldirishimiz kerak-ku. Mana Shalola menga dedi. Men juda ham charchadim. Endi to'ldiramiz birdaniga. Shalola menga charchaganligini aytdi. Mana endi inglizchasiga. Shalola told to me. Mana to me bu yerda to me, bu yerda to'ldiruvchi. To me Z. She was tired. Ko'rdingizmi, gapni to'ldirib keldik. Yoki misol keltirib aytamiz. Mening do'stim uyga vazifa menga uyga vazifa qilmaganligini aytdi. My friend told to me that he didn't do his home task. Mana ko'rib turganingizda gapni to'ldirib oldik. Ana endi keyingi qismga o'tib ketamiz. Keyingi qism bizlarda aniqlovchi ergashgap qismi hisoblanadi. Aniqlovchi ergashgap bu nima degani? Ya'ni bosh gapdagi qismni bizlar aniqlab kelamiz. Bu yerda aniqlovchi ergashgapda mana shu aniqlanayotgan otni oldidan bizlar otdan keyin aniqlovchi qo'yamiz. Masalan aytishimiz mumkin. Magazin yo'q, mana bunaqa deymiz. Qalamda yozilgan xatni o'qish qiyin. Mana xatni bizlar qanaqa ekanligini, qay darajada qiyin ekanligini sizga mana aniqlab ko'rsatdik. Demak, misol uchun the letter mana gapni which mana qo'ydi mana which bog'lovchisini which is written in the pencil yo bo'lmasam pen is difficult to read. Mana ko'rib turganingizdek bizlar aniqlovchi ergashgapda misolni keltiraylik. Bu yerda yana bitta narsani yodimizga olib o'tishimiz kerak. Aniqlovchi ergashgapda turli xil, masalan z bog'lovchisi ham bo'lishi mumkin. Which narsa predmetga nisbatan what ishlatishimiz mumkin. Bundan tashqari bizlar who jonli predmetlarga nisbatan ishlatishimiz mumkin. Whom bu yerda bog'lovchi sifatida ishlatishimiz mumkin. Keling bitta jonli predmetga ham aytib o'tamiz. Masalan, divan ustida o'tirgan qizga qarang. Look at the girl who is sitting on the sofa. Mana ko'rdingizmi? Gapni aniqlab kelyapman. Qanaqa ekanligini, qaysi qiz ekanligini men sizga aniqlab ko'rsatib berdim. Yoki mana juda ham qiyin usullardan bittasi who's bog'lovchisini qo'llash deyiladi. Masalan, biz eslaysanmi shu qizni biz Toshkentda uning telefonini topib bergan edik. Yoki topgandik. Do you remember that girl who's mana bir who's qo'yibman. Who's mobile phone we found in the Tashkent. Ko'rdingiz-a? Mana bu yerda bizlar who's bog'lovchisi, ya'ni qaratqich kelishigini o'rnini vazifasini bajarib oldik. Mana ko'rib turganingizdek sizga ergashgan qo'shma gaplarni turlarini o'rgandik. Ergashgan qo'shma gaplar yana bir marta takrorlab o'tib ketaman. Bog'langan, ergashgan va ergashgapni o'zi bo'linadi. Ig ergashgapni tushuntirib berdim. To'ldiruvchi ergashgapni tushuntirib berdim. Aniqlovchi ergashgapni tushuntirdim. Kesim ergashgapni ham sizlarga tushuntirib berdim. Kuting. Bizda keyingi darsimiz Dubayda bo'ladi yoki Singapur davlatida bo'ladi. Kuting, balkim 20 kunda, balkim tez kunda mana shu keyingi darsimizni Dubay osmonopar binolarni yonida olishga sizga va'da beraman, albatta. Bugungi darsimizni biz osmonopar O'zbekistonning eng cho'qqisida Zomin Baxmal tog'larining ustida mana shu darsni olgan bo'lsak, keyingi darsimiz bundan-da a'lo darajadagi atmosferada bo'ladi. Bunda bizga albatta yordam bergan operatorlarimizga, ya'ni Ali Education o'quv markazini reklama menejeri hamda blogeri Xushvaqtga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Darsimizni tugatishdan oldin biz sizlarga xayr demaymiz, shunchaki ko'rishguncha deb qolamiz. Men xayrlashaman, operatorimizdan so'rab qolaman. Atrofni bir sıra, ya'ni tomoshabinlarimizga yoki o'zimizning o'quvchilarimizga bizni podpisiflarimizga tanishtirishni so'rab o'taman. Goodbye, see you sizlar bilan Mr. Ali. Audio jump. 45 minut.
bilmadım qancha vaqtda tushamiz. Pastimizdan avtobusimiz kutyapti. Qorqam juda ham